Xorazm. Bu o'lka o'z sirlarini hali ochmagan jahon sivilizatsiyasining ilk o'choqlaridan biridir. Bu tuproqda qanchadan qancha qo'rg'onlar, shaharlar gullab yashnamagan. Yog'iylar qaynab turgan hayotni necha bor so'ndirmoqchi bo'lganlar. Ammo hayot qayta rivoj topavergan. Bu o'z-o'zidan bo'lmagan albatta. Kuch-qudrat tarixning chuqur ildizlarida, inson mohiyatining azaliy moyasida. Inson ilohiy qudrat tufayli dunyoni tasarruf etdi. O'zini anglab yetdi va buni Avesta kitobiga bitdi. Yo'qdan bor bo'ldi. Taqdir charxi aylandi. Odam hayot sharbatidan totdi. Ahura Mazda o'z botinidan Ahrimanni sitib chiqardi. Oqdan qora, nurdan soya, ezgulikdan yovuzlik ajraldi. Aro yo'lda odam qanchalar adashdi. Semur taxtiga qora qush qo'ndi.
uyg'on ey olov, tebrangin havo. Men ruh undirdim mehrdan, nurdan. 18,000 olam ruhiga payvand, tanlanganlar ichra uni tanladim. Yaratgan karvonga sarbollar jo'natdi. Karvonni manzilga bexatar elt, dedi. Ezgu o'y, ezgu so'z, ezgu amal muqaddas ta'limotda jamlandi. Ta'limot tillardan dillarga ko'chdi. Karvon yo'lini bot-bot yo'qotdi, qayta topdi. İnson ilohini izladi, ko'kka ko'z tutdi. Hamisha shunday bo'lgan. Ko'zi bog'liq, qo'li yog'liq olomon Zardushtni ham rad etdi. U yaratganga yolbordi. Ey buyuk Mazda, yo'l ko'rsat. Bir sirdoshim, mo'ydoshim yo'q. Oyog'im yetguncha ketsam, yo'l ko'rsat. Haq qaror topguncha qancha suvlar oqdi. Zardusht hayoti, ta'limoti ham
hamma sarbollar taqdiriga uyg'un kechdi. Boshim olib qayga boray, qaylarga ketay? Tan olmasa qavm qarindosh, endi men yetay. Haq so'zingni odamlarga qandayin eltay? Mazda yo'l ko'rsa, sud sari bor. Mauriga yet, Bag'diyda to'xta, qavmingni top. Qadamingdan gullar unadi. So'zlaringni kitobga bitdim. Tan olmadi johil olamon. Yoqdilar, yoqdilar, dedilar, yo'qolsin, ketsin. Bilmadilar, o'zingga eltuvchi yagona yo'lda ko'kning kitobi yitmas. Niyating pok bo'lsin, butun kelar shunda nasibang.
fe'lingni keng ko'rgin, ozor berma chumoliga ham. Xiyonatdan, yolg'ondan chekin, halollikda sening ziynating. Kimki yo'lda ekan, dili, tili, amali mos ekan, murodiga yetar. Siz ham murodingizga yeting.